Xullas, bu tuzoqni butun dunyoda Minecrafterlarning 0,1% bilsa kerak. YouTube'da bu tuzoq juda lov qilgan. Oddiygina tuzoq, sizni itarishmoqchi bo'ladi. Chiqo. Mayli, o'zim aytmoqchiman. Kamchiliklari bor, degan emas. Ko'rsatmoqchi bilan shuni yengib tashlasa bo'ladi. Agar mabodo orqangizdan sakrashmoqchi bo'lsa agar bo'ladi rost. Bir tosh bilan to'silgan bo'ladi. Sakra shuni. Agar bir shuni orqangizdan sakrashmoqchi bo'lsa, tosh bilan to'silgan bo'ladi. Shu gaplar.